alaykum, assalomu alaykum. Anvarbek Matmurodov YouTube kanali podpischiklari hamda obunachilari. Biz mana yaxshi kunda yaxshi niyatlar bilan 3-chi turga start berdik. Ushbu 3-chi turlarimizda juda ham ko'p sovrinlar mavjud bo'lib, bosh sovrinimiz hammaga xush yoqadigan Captiva avtomashinasi. Ikkinchi avtomashinamiz yigitlarning eng bir joni bo'lgan toychoqlardan biri Lacetti avtomashinasi va 3-chi avtomashina qizlar jonga juda ham yoqadigan va ko'ngillaridagidek bir chiroyli avtomashinadan bittasi bo'lgan Spark avtomashina va ko'plab sovg'alar mavjud bo'lib, siz 100 dan ortiq sovg'alarga ega bo'lishingiz mumkin. Buning uchun siz agar chet elda bo'lsangiz, Sberbank kart raqamimizga hisob raqamlariga pul o'tkazishingiz mumkin yoki O'zbekiston Respublikasida va Qoraqalpog'iston Respublikasida bo'lsangiz, Humo kart raqamimizga hisob o'tkazmalarini qilishingiz mumkin bo'ladi. Barchaga omad tilaymiz.